Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Do'stlar, biz Toshkent shahri Mirobod tumanida Taras Shevchenko ko'chasiga keldik. Bu yerda bitta uyimiz bor, kvartiramiz. Mana bu ko'rib turgan uyimizning eshigi. Bu uyimizni yagona ajratib turadigan narsasi bu podyezd, faqatgina shu xonadonning eshigi o'rnatilgan bo'ladi. Uyimiz 10 ta xonadan iborat. Bismillahirrohmanirrohim. Bu kirish yo'lakchamiz. Doimgidek o'ng tarafdan ko'rsatamiz uyimizni. 10 ta xonasi bor, albatta videoni oxirigacha ko'ring va kuzatib boring. Kirganimizda kupelik shvaniyat o'rnatib qo'yilgan, oyoq kiyim qo'yadigan joylarimiz bor. Oyoq ostini ko'ryapmiz, juda ham sifatli harakat mahsulotdan bo'lgan. Yana zakaz asosida olingan holda ko'rishingiz mumkin. Bu yerda Axtrski proyekt hisoblanadi. Yo'laklarim juda ham uzungina. Mana kirganimizda o'ng qo'ldagi eshikdan ko'rsatib boraman. Birinchi ko'rsatadigan bu sanoat xonasi. Mana bu sanoat xonasi, vannaga komnata. Sushukalar va ajoyib kabinalar o'rnatib qo'yilgan, bu yerda unitas. Noodatiy tarzda kafellar qilingan. Eshiklarimiz eng sifatli endi, oyoqsiz deb kafelimiz ham juda ham chiroyli. Noodatiy tarzda kafel tanlangan do'stlar. Mana yo'lak bo'ylab bir boshdan ko'rsatib boramiz. Birinchi biz sal uzoq ko'rsatdik. Bu ikkinchi xona bo'lyapti. Spalni. Mana kattagina spalnimiz. Televizor uchun xodlar qo'yib qo'yilgan. Kamerası tayyor. Xonadon o'zlari uchun maxsus tayyorlangan. Bu yerda mana garderob xonamiz bor, kichkinagina, vishilka. Va alohida saunasi, vanna komnata, turistik xonma o'rnatilgan xonadonda. Xonadon mutlaqo yangi, hali odam kelib yashamagan. Bu turistik saunamiz. Uyimiz 3-chi qavatda joylashgan do'stlar. Kvadrat metrlari juda ham katta. Hammasini ma'lumotlarimni video ostiga yozib qoldiraman. Bu yerda dushlarimiz ham bor. Xonadon mutlaqo yangi. Ajoyib rakvinalar o'rnatib qo'ygan. Va mana shu ko'rinishda bittasini ham ko'rsak bo'ladi. Albatta videoga like bosib, kommentariya bosib kirib qoldiring. Bahosini videoni oxirida yozib qo'ygan bo'lamiz. Bu yerda alohida balkon qismi ham bor, do'stlar. Aynan bu spalnimizda. Mana bu balkoni. Balkonu şu 1 metrge enige 1 uzun asesi 4 metrede təşkil edir dostlar. Xonadonda yana bir ajralib turadigan jihatimiz var. Bu yerde garderobni xona var. Mana garderobni xona. Xonanın içinde yani kupelik eşik koyulgan. Alohida chiroyli garderob qilingan. Mana ko'rsak bo'ladi. Yani xonada garderob borligi deyarli sezilmaydi. Çünkü after project maxsus xonadonning egalari o'zlari uchun tayyorlatgan. Endi bu yerda ikkita yonma-yon xona bor. Bu bolalar xonasi. Ota-onalar uchun ham spalni qilsak bo'ladi. Bu orqamizda taniqli do'konlar joylashgan bo'ladi, kafe, restoran hammasi. Bu Toshkent shahrining eng taniqli bo'lgan, eng qimmat rayon hisoblanadi. Ya'ni Oybekni tutashgan joy, Taras Shevchenko ko'chasidamiz. Mana yonida bitta xonamiz. Bu xonada ham alohida o'zining garderob xonasi bor. Uyimi juda ham chiroyli deb qilingan. Mana bu garderob xonasi. Keyin yana ma'lumot o'rnida aytib qo'yaman. Xonadonda chiller, ya'ni konditsioner o'rnatilgan. Hammasi alohida upravleniya qilinadi xonalardagi. O'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. Biz ya'ni o'ng qo'ldan boshlab ko'rsata boshladik. Demak, garderob bo'ylab yana o'ng qo'ldagi xonaga kiramiz. Bu ayollar uchun gimnastika xonasi. Ya'ni qizlarimiz uchun shug'ullanadigan xona qilingan. Aynan shu xonam o'zi 8-9 metr tashkil qilganda ham 70 kvadratga yaqin bo'lgan xona. Bu gimnastika xonasi. Ajoyib polkalar qilingan. Ko'zgular bilan patologimiz chiroyli qandillangan va aylana shakldagi natijli qarishli patolog topilgan bo'lsa. Endi biz kuxnamizga o'tamiz. Mana kuxnani ko'rsak bo'ladi, kuxnaga kirishi. Bu yerda ajralib turadigan narsa kupe shaklida, ya'ni eshik o'rnatilgan. Rolikli eshik. Kuxnaning mebellarimiz hammasi original. Hammasi maxsus buyurtma asosida qilingan. Bu yerda sifatli vitrinalar qo'yilgan. Smek kompaniyasi ishlab chiqargan gaz plitalari ham aynan shu kompaniyaga tegishli.
chiroyli kafellar ishlab farq qismlariga. Ajoyib mebellar qo'yilgan. Hammasi eshikdan ochgansa chiroqlar yonadi. Albatta videolarimizga like bosib, kommentarlar o'z fikringizni qoldirasiz. Bu yerda ham chiroq yonishi kerak. Chekalarimizda ham chiroqli yonadi. Bu yerda hamma mana bu yerda ko'rib turibmiz, 4 ta deraza ro'mi o'rnatilgan va mana shu chiroyli pardalar ilib qo'yilgan. Bitta ham ko'rsak bo'ladi. Xonalarimiz aslida yorug', biz to'sa pardalarni ko'tarmadik. Chiroyli rakvina o'rnatib qo'ydim va stolish esa ayollar ishlaydigan hududimiz. Alohida o'zini barq nimasi bor, kuxlada barni koykasi. Chiroyli ichimliklarni shu yerlarga taxlab qo'ysak bo'ladi. Va kuxlada ham chiroyli qandillar ilingan. Va led panellarni ko'ryapmiz. Ko'k panellarni ko'ryapmiz. Juda ham chiroyli panellar. Oyoq ostidagi polimiz eng sifatli tarkib, ya'ni maxsus yurtma asosida olib kelingan do'stlar. Shu kuxnaning o'zi bitta 50 kvadratdan iborat. Endi keyingi xonalarga o'tib ko'ramiz. Asosiy eshigimiz kirganimizda chap tomon yurganimizda kattagina zal. Katta mehmonxona. Mehmonxona ham o'zgacha stilda tanlangan do'stlar. Xonadonda hammasi original, ya'ni materiallardan foydalanilgan. Ko'rib turibsiz, patologlar ham hammasi o'zgacha stilda qilingan. Ranglar biroz to'qqa o'xshashi mumkin, lekin real ko'zdan ko'rganda juda ham chiroyli qilingan. Ayniqsa oyoq ostidagi parket mahsuloti buni o'zgacha, ya'ni tarzda qilingan ko'rinib turibdi. Har bir millimetr nimalari o'lchamlar olinib, aynan shu xonaga tayyorlangan do'stlar. Hammasi qimmat va original tarzda qilingan. Koridor bo'ylab aylanib o'tib, keyin bu yoqqa xonalarni ko'ramiz. Xonalarning soni 10 ta xona, o'zingizlar sanab borsangiz bo'ladi. Bu yerda kelganimizda yana bir garderobli xonamiz bor. Xonadonning garderobi juda ham ko'p do'stlar. Gabus proyektdagi eng katta uylardan biri bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu yerda ham yana bitta xonamiz bor. Batareyalar ham hammasi original tarzda yopib chiqilgan, chiroyli qilib. Bu yerda chiroyli nimalar qilingan, bu kinoteatr mo'ljallashgan bo'lsa kerak. Kinozal ko'rinishda va kutubxona uchun ham foydalansa bo'ladi. Bu yerda polkalar ko'ryapmiz. Alohida o'zini, ya'ni xonadonning egasini kabineti deb hisoblasak ham bo'ladi. Xonadondagi hamma narsa maxsus shu uy uchun tayyorlangan do'stlar. To'g'rida, ya'ni koridorga to'g'ri kelganimizda sanuzolimiz bor. Sanuzolimiz bitta 4x3-12 kvadrat tashkil etadi. Hattoki mana kafellarga e'tibor beringlar. Original tarzdagi kafellar qilingan, maxsus hammasi buyurtma asosida olib kelingan. Bu O'zbekistonda bunday kafellar ishlab chiqarilmaydi. Hammasi chet mamlakatlarda maxsus olib kelingan. Unitasi hammasi ko'rib turgan Samsung kompaniyasi tegishli va mana bu dushun kabinamiz. Kafellari o'zgacha holatda, poldan kafel ham aynan devorlar kafelning rangida tanlangan ekan. Endi buni yonida yana bir xonamiz. Bu yerda ham spayni qilsak bo'ladi. Xonadonda ikkita balkon bor. Bir balkon, birinchi balkonni ko'rsatdik. Bu yerda ikkinchi balkon tarafimiz bo'ladi. Hozir pardani ochib, balkonni ham ko'rsatamiz. Mana bu balkonimiz. Uyimizning o'rtasida, ya'ni hovlining o'rtasida bog'chasi bor. O'zi mana shu bu ahrilangan zona va yopiq hudud. Hamma ham kirib chiqa olmaydi. Buni yonida ham yana bitta xonamiz bor. Buni ham spalya qilsak bo'ladi. Mana spalyaga mo'ljallab qo'yilgan. Xonamiz 3.5 4.5 ni tashkil etadi. Men naglas aytib ketyapman. Qandaydir santimetrga adashgan bo'lsak, yana kelib ko'rib olishingiz mumkin. Hammasi ham deraza romlari o'rnatilgan, ya'ni xonalarimiz ya'ni yorug'ina faqatgina ranglar juda ham to'q ranglar ishlatilgan. Originalligi hisobiga menimcha bu narsalarni ya'ni to'q deb hisoblamasak ham bo'ladi, eng sifatli materiallar ishlatilgan. Har bir xonani o'zining o'zgacha pol qismi tanlangan. Endi buni yonida ham yana bir garderobli xonamiz bor. Garderoblar juda ham ko'p do'stlar, albatta. Buni sizlar video davomida ko'rib boryapsizlar. Keyingi xonamiz ham sanuzel xonasi. Ya'ni xonadan rakvina hojatxona. Mana do'stlar, biz uyimizni to'g'richa ko'rsatdik. Uyning kvadrati 450 kvadrat ekan. Uyning bahosi 800 ming dollar, ya'ni kelishadigan joylari bor. Bemalol ekrandagi nomerga telefon qilib murojaat qilsangiz bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, yana ekran oldi.
Görüşünce hayırlı dostlar.